İlhom aka, 100 dollar bilan qanday biznes boshlasa bo'ladi? 100 dollar bilan biznes boshlasa bo'ladi. Men o'zim nima qilgan bo'lar edim? 100 dollar pulim bo'lsa, oddiy misol aytaylik, soat do'koniga borib, soat sotib olib, uni borib tanishlarimga sotgan bo'lar edim. 100 dollarga soat olsam, 2ta yo 3ta olishim mumkin, средний holatda. Va buni har biriga 10 dollardan qo'yib sotsam bo'ladi. Va uni pulini qaytarib olib kelib, yana sotib olamanda 2ta, 3ta, 2ta, 3ta qilib kuniga sotsam, 100 dollarim bir haftada 300-400 dollar qilsa bo'ladi. Xuddi shuni qaytarsa, 1 oy, 2 oy, 3 oyda o'ylabsizki, 1000 dollar, 2000 dollar qilsa bo'ladi.